Taravih bu nafil namozlar. Nafil namoz bo'lgandan keyin odam qancha o'qishlikka ilojisi bo'ladigan bo'lsa, kechasi shuncha o'qiydi. Kimki o'zi yoki imomi bilan Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'qiganlaridek 11 rakat yoki 13 rakat o'qiyman desa, o'qiyursin. Kimki undan kamroq o'qiyman yoki undan ko'proq o'qiyman desa ham o'qiyursin. Sabab Nabiy sallallohu alayhi va sallam so'zlari bilan falon rakat o'qinglar deb cheklab qo'ymaganlar. Shuning uchun jamoahir a'immalar, butun mazhab olimlari va boshqa olimlar kechasi o'qiladigan namoz sanog'i cheklanmaydi deydilar. Balkim Shayx Islom Taymiyyah rahimahulloh kimki agar kechasi o'qiladigan namoz aniq falonchi darajadagi sanoqda bo'lishligi vojib desa, u dalilga hojat deydilar. Afzallik bobida so'z yo'q, odam 11 yoki 13 rakat yoki shunga o'xshagan vitr o'qiydi. Tepadagi hadisdagi kelgandek. Lekin bir odam kamroq o'qisa yoki ko'proq o'qisa, unga qarshilik qilishligimiz hojat emas. Shuning uchun ba'zi odamlarni ko'rsangiz masjidlarda imom bilan 20 rakat o'qimasdan 4 rakat yoki 6 rakat yoki 8 rakat o'qib chiqib ketgan odamlarni yoqtirmaydi. Bu bir tarafi. Ikkinchi tarafidan masjidda ko'proq 10 rakat, 12 rakatdan ko'proq o'qiydigan odamlarni boshqa birovlar yoqtirmaydi. Bu to'g'ri emas. Sababi bu nafil namozlar. Nabiy sollallohu alayhi vasallam tepada hadisda aytganlaridek, kechasidagi namoz 2 rakat 2 rakatdan bo'ladi va hokazo. Yetarli. Buni orqasidan xilof qilishlikni hojati yo'q. Bu nafil namozki, kimki masalan xuddiki sadaqa qilganda, kimdiki agar 15 tanga sadaqa qilaman desa, birov 8 tanga, birov 5 tanga sadaqa qilar. Birov-birovga chek qo'yishlikka hojat emas bu o'rinda. Lekin bilib qo'yishimiz kerakki, Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytadilar, sahih hadisda Nabiy sollallohu alayhi va sallam aytadilarki, kimki imomning orqasida qiyom namozini o'qib, taroveh namozini o'qib, imom qaytgancha birga turib, imom bilan birga qaytadigan bo'lsa, qancha tursa, u yarim soat turadimi, 1 soat turadimi, 2 soat turadimi, yo'q, undan kam yoki ko'proq turadimi? Modomiki imom bilan birga turib, birga qaytadigan bo'lsa, xuddiki kechasi bilan ertalabgacha to'xtamasdan namoz o'qigan odamni ajri yoziladi deydilar. Demak, odam afzali imomning orqasida turib, birga o'qib, birga bitirib qaytganligi afzal. Xossatan Ramazon oyida Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Man qoma Ramazona imanan va ihtisoban g'ufira lahu ma taqaddama min zambi." Kimki Ramazon oyini kechasini namozini o'qib, iymon o'shani shariat ekanligiga iymon keltirib, Allohdan ajrini umid qilib namoz o'qiydigan bo'lsa, ana shu namoz o'qiganligi sababli o'tgan gunohlari kechiriladi deydilar. Mana shunday Ramazon oylarida odam mana shunday bir fazilatdan foydalanib, imomlarni orqasida turib namoz o'qib qilgani afzal. Lekin bir odam imom bilan o'qimasdan vitr xufton namozini o'qib ketib, borib uyida kechroq turib o'qiyman desa, unga ham hech qanaqa bir qarshilik bo'lishlik kerak emas. Sababi Nabiy sallallohu alayhi va sallam jamoat bo'lib ham o'qidilar. Sahobalar o'zlari alohida ham o'qishdi. Shuning uchun bu bobda torlik qilishligini yoki bir fikrga to'xtatib qo'yishlikni hojati yo'q. Alhamdulillah bu narsalar Nabiy sallallohu alayhi va sallam hayotlaridan yetarli darajada kifoya dalillar mavjud.